doktor oys karniy dunyodagi eng baxtli ayol bilasizmi hurmatli opa singlim bu kitobni sizlarga o'qib berishni joiz deb bildim sababi bu kitobda dunyodagi eng baxtli ayol bo'lishik uchun nimalar qilishliligi to'g'risida keltirilgan demak bu kitob qalbdan kelgan bir xabar hisoblanadi uni ajib bir mas'uliyat hissi yozdirdi deydi muallif unga din va shariat yo'l ko'rsatdi aql unga salom berib ochiq chehra bilan kutib oldi agarda bu kitobni mazmunini bilsangiz bu yerda irodali har bir mo'mina ayolni yangi va baxtli hayotga yaxshiliklarga burkangan umidlarga to'la sukunat va rahmat ila o'ralgan bir hayotga xotirjam ishonarli va allohga maqbul bir hayotga qanoat huzur va qat'iyat ishonch hukm surgan hayotga quvonch shodu xurramlik va farog'atga to'la qolaversa iftixorga arzigulik muvaffaqiyatli va o'zgacha bir hayotga sizni yo'naltiradi bu kitob sidqi dildan diqqat va e'tibor bilan o'qilsa va undagi o'gitlarga ixlos bilan amal qilinsa dardlarga davo g'am qayg'udan paydo bo'lgan yaralarga malham bo'lgay inshaalloh ey opa singlim ichingizdagi g'am qayg'u va undagi asoratlarni qo'rquv va xavotirlarni chiqarib tashlashing uchun ham bu ma'ruza sizga asqotadi hayolingdagi vasvasa bulutlarni tarqatib yuborishingda senga yordam berishi uchun seni abadiy baxtu saodat bog'lariga qolaversa iymon diyoriga quvonch sevinch o'likalariga yetaklab bormog'i uchun ham bu devonni mutolaa qilish va undagi pand nasihatlarni hayotingizga tadbiq qilishlik tavsiya etiladi atirgullar ha bejizga bejizga ayollarni atirgullarga o'xshatishmagan istig'for aytib af so'ralgan kishini olloh mag'firat etishi va tavba qiluvchining tavbasini qabul qilishi har doim yodda tutilishi lozim zaif bechoralarga marhamat qil baxtli bo'lasan muhtojlarga yordam ber dushmanliklardan qutulasan gina va adolat saqlama adovat saqlama salomat bo'lasan hamisha yaxshi fikrli bo'l olloh hamisha sen bilan birgadir farishtalar senga istig'for aytar jannat seni kutgan robbing borasida yaxshi fikrda bo'l quyoshlaringni art ko'z yoshlaringniart olloh senga ato etgan ne'matlarni eslab qayg'ularni af et bilginki bilginki dunyo hech bir kishiga mukammal qilib berilmagan bejizga bir kam dunyo deb aytishmaydi yer yuzida barcha istaklarga erishgan va g'am tashvishidan batamom xoli kishi aslo yo'q xurmo daraxti kabi olijanob va beozor bo'lishlilikni so'raydi sababi agarda sizga kimdir tosh otsa siz unga xurmo oting sen sen g'am qayg'u o'tmishni orqaga qaytargani ge xatolarni tuzatgani haqida biror gap hech eshitganmisiz hozirgi hayotingiz davrida ha hammamiz eshitganmiz shunday ekan g'am qayg'u xavotirdan uzoq yurganimiz ma'qul mehnat tashvish fitnalarni kutmagin o'shanda seni ishonch tinchlik xotirjamlik kutadi inshaalloh sizga yomonlik qilganlarning barchasini kechiring qalbingizda hech qachon gina va adovat qolmasin g'usul tahorat xushbo'ylik misvoq ishlatish va sog'lom turmush tarzi har qanday g'am kadar va qiyinchiliklarga qarshi ta'sirli dori hisoblanadi gullar albatta ayollar bamisol guldir shuning uchun shuning uchun muallif bu yerda ayollarni yana bir bora gullarga o'xshagan bu yerda shunday deydi ari kabi bo'l xushbo'y gullarga va toza novdalarga qo'ngaysan bilasizmi arilar har doim xushbo'y gullarga va toza gullarga senda odamlarning ayblarini topib oshkor qilish va nuqsonlarni yig'ish uchun ajratilgani hech qachon vaqt bo'lmasligi kerak alloh sen bilan ekan kimdan qo'rqasan olloh seni ro'parangda turganda yana kimdan umidvorsan azizim har doim ollohdan umidvor bo'lib yaratgan egamdan qo'rqishimiz kerak hasad o'ti vujudni yeb pitratadi haddan ziyod qiziqqovchanlik xavfli olovdar bundan bundan tayyorgarlik ko'rmasang ertangi kun seniki bo'lmaydi bu yerda shunday deyilgan bugun bugun sen tayyor bo'lmasang bugun sen tayyorgarlik ko'rmasang ertangi kuningdan umidvor bo'lma bekorchi va befoyda gaplar aytiladigan va bahs munozara qilinadigan gap gashtaklardan salom berib chiqib ket va uzoqlash deydi xush axlohing ila bir bog'danda go'zal bo'lishing lozim ko'pdan ko'p yaxshilik qil shunday shunday yo'l tutsang insonlarning eng saodatlisi sen bo'lasan harom ishning lazzatini pushaymonlik hasrat afsus nadomat va azob yengadi quyma oltinlar kuch va qudrat faqat allohdandir o'tmish ortda qolib ketgan kelajak esa noma'lum shunday ekan ayni vaqtda yashab turgan payting bu sening vaqting va sening davringdir qur'on va sunnatdagi shariy dalillarga qarab alloh taolohga mu'min, soliha ayollarni maqtaydi Alloh taolloh bunday buyuradi alloh iymon keltirgan zotlar haqqiga fir'avnning xotini misol bo'la oladi o'shanda u ey robbim o'zing o'zing men uchun huzuringda jannatda bir uy bino qilginki menga firavn va uning qilmishidan najot bergin meni zolimlar qavmidan xalos etgan bu tahrim surasining o'n birinchi oyatida keltirilgan o'ylab ko'r osiyo ismli bir ayol mu'min erkaklar va mu'minna ayollar uchun go'zal o'rnak sifatida ko'rsatildi va u hidoyatga erishishni istaydigan bu dunyoda Alloh yo'lida borishni niyat qilganlar uchun namuna oldi. u juda aqlli va komila ayol chunki u robbiga yaqin bo'lishni xohladi oxirat hayotini dunyo hayotidan ustun qo'ydi gunohkor va kofir fir'avnga bo'ysunmadi xizmatkorlari borligi va shohona hayot kechirayotganiga qaramay firavnning saroyida yashashdan bosh tortdi unda undan ham yaxshiroq joyda bo'lishlikni xohladi va albatta bu hayotiga erishdi chunki u haq ishni ado etishda g'ayratli va shijoatli edi johil eri esa uni bu fazilatlarni qadrlamadi bu matonatli ayol Alloh yo'lida barcha mashaqqatlarga chidadi osiyoning haq yo'lidan adashgan eri esa yomon bilasizmi azizim buronning ichida qolsang ham noumid bo'lma deb bejizga aytishmagan zero shu o'rinda olloh ato etgan ne'matlar tufayli sen katta boylik sohibasisan xursandchilik rohat farog'at qancha uzoq davom etsa ham bir lahzalidir ko'z ochib yumguncha o'tadigan vaqtdir ey opa singlim sen doimo shunga ishonginki har bir qiyinchilikning ortida bir yengillik ko'z yoshdan keyin esa xursandchilik kechadan so'ng esa kunduz bordir qara qara bulutlar tarqaladi qayg'uli tunlar yorishadi muammolar hal bo'ladi qiyinchiliklar nihoyasiga yetadi harakat qil albatta ajr mukofotini olasan agar sen oqila obida ona bo'lsang farzandlaringni ilm ma'rifatning kuchi dinning va shariatning ko'makdoshi qila olasan ularga to'g'ri tarbiya berib voyaga yetkazishingda va ular har bir sajdalarda tongda qo'l ochib sen haqingda duo qilganlarida bu mehribon va rahmdil ona haqqiga qilingan duo ya'ni kim sening haqqingda qilingan duo hisoblanadi muhammad sallallohu alayhi vasallamning onalari ulug' zotni va payg'ambarni insoniyatga tuhfa qilgan ayoldir bu sen uchun ham sharaf bilasizmi hurmatli opa singlim shu o'rinda jaloliddin rumiy shunday deyigan ona haqqiga diqqatli bo'l uni boshingga ko'tar zero zero onalar to'lg'oq mashaqqatini chekishni bo'yinlariga olmaganlarda bu dunyoga tug'iladigan chaqaloqlar yo'l topa olmasdi deganlar haqiqatdan sen ham jinslaringni shirin so'zlar chiroyli pand nasihatlar hikmatlar xushsuhbatlar hidoyat o'rnak bo'la oladigan turmush tarzing ila mukammal uslubing bilan ollohning yo'liga chorlay olasan chunki ayol hatti harakati axloqi va solih amallari bilan hatiblar mudarrislar qilolmagan ishlarni eplay ularning bunday go'zal turmush tarzi xuddi xuddi majlislardagi pand nasihatlar da'vat kabi kishilarga ta'sir ko'rsata oladi buni faqat ayollar eplay oladi ertaga rayhonlar qayta gullaydi gullar unutiladi ularning o'rnini esa qalbga tasalli beruvchi faqat yaxshi narsalar egallaydi alloh tanglik ya'nikim kambag'allikdan keyin albatta yengillik va boylikni paydo qilgusidir taloq surasi yettinchi oyat